Dostlar körülacı Andijon Moşna Bozor'dan Lada X-Ray Cross. X-Ray Cross. Köpçülük komentarıda bizden variyatır karopkalı giden çıkarın degeler gibi bana dostlar. 2021 yılı Lada X-Ray Cross'ını. Oşa Nissan motor variyatır karopkalı giden. Oşa Japonski motor. Variyatır karopkada bulada. Bulasla bunu bir neşte numaraları var. Balon holatları yakışırken. Salonlarını körülacı 2021 yılı X-Ray. Multimedya sistemi asır oluda, biyoda monitorçası, uşa variyatör karupkası mana. Orundular kızışını kendisinleri borluyun özüyle bulasla, en kızıgı mana tayyor gazan koyup olken. 21 yılı Lada X-Ray'ge metan gaz koyup olken, onu orkasından körsatamazlar ki. Körül açı biyolar ne? Mana orka orundular yam kızıydı. Hazır, mana şu maşinanın asılagi narxını aytaman, telefon numaralarını beraman. Makul kese telefon kılıp bağlanıp egelerden batasını malumatını açacağız. Mümkün körtürün yazdık 90 tali temir metan. Zapas balon başkası Joy'da. Yani bunu en kızık tamamını egelerden. Dekon egelerden kursat yapmayın şu maşinanı. Kreske toza mı toga? Petno rehtof kıyam yok. Top toza maşinada. Yürgeni kança buldu? 80 binin aşırı yurdu. Nak ne çöylendi bunu? 15 kam bordi. Sotamiz o'zimiz dehqonchilik. 15 ming kami bor kelishasiz. Kelishamiz. O'zingiz nomingizda dehqonchilik sizga. Dehqonchilik. Faqat naqqa berasizmi yo barter variant kelisha olasizmi? Ishonchingiz sog'lom bo'lsa. Masalan, Cobalt qilmoqchisiz. Cobaltga barter qilasiz. Yoqmadimi sizga Lada? Yo'q, men Rossiya qatnaymiz, bu bagajchilik qilyapti. Ha, siz Rossiyaga qatnaysiz. O'shaning uchun. Ha, tushunali. Bunda borib kelsiz bir marta o'sha. Ha, o'sha Moskvaga. Sinovdan o'tdi, uzoq yo'lga, davniyga. Metanni qo'yib ketavordingiz. Ha, Moskvaga Voronejga borib keldim. Ana ko'rdingiz o'zingiz, Moskva Voronejga borib kelgan Lada X-Ray Cross. Buni savdosi ham bo'lgandir, qanchaga beraman? Yo'q, hozir keldingiz. Kechroq keldingiz bozorga. Toshkentda hozir keldingiz. Demak, egalari Toshkentda ekan, kechroq qopdi bozoriga. Az Andijondamiz o'zimiz. Aha. Yo, dokument Andijondan bitadi. O'zingiz Toshkentdasiz, kechroq keldingiz bozorga. Kira qilib borib keldim Toshkentga. Ha, kira qilib, kira ham qilasiz bunda. Kira qilib. Perevallarga qanaqa? Zakonni ko'raman. Hali ko'pchilik variator toqqa qiylanadi deydi, qiylanmaydi ekanmi? Mexanistika bitta orasida. Ne bo'ldi menda? To'rtta odamda yuki bilan olib tortib ketaveradi. Tortib ketaveradi. Cobalt'dan ketaveradi. Cobalt'dan baquvvat demoq. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodar va Novosibirskdan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydik. Bizning raqamlarimiz ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. Bolam, sen semirishing kerak. Semirmasang bo'lmaydi. Sen xalq dardisan bolam. Sof savdo haqida eshitganmisan? Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larning ketkizish, hijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda. Telefon nomeringizni ayting, o'ziga bog'lanishsin. 93. 93 kodi bilan. Bas göreyim de 166. Evet böyle kulağı kusurlarım yok. Kaysa biri? 93 kodu bulan 166 60 34. Eğer sizler gelip görüngen olsa screenshot bu alıp gelip ayıp dalak o geçip orasılar. Demek 15 bin soru yapsız. Kelişiler diyen joyu bor. Egelerden Moskva'ya Toshkent'e barıp sınavdan ötken maşinde. Tayyor gazlarımla. İşki bazar alakaya çıkıp orasılar. Andijon moshina bozoridan ko'ringlar do'stlar, Inamarka moshinalaridan Mercedes 211 tayyor gazli ekan. Kraskalarini top toza deb yozib qo'yibsiz, kraskalari toza ekan. 2003 yil ishlab chiqarilgan. Diska balonlari e'tibor beringlar, diskalari balonlar yangi balon qo'yishgan 18 razmerlik diska balon qo'yilgan. Kraska toza deyilyapti. 100 qancha yurgan edi? 180 mingmi? 180.
280 bin yurgan Mercedes ko'ringlar bu yo'llarini. Xo'p, ishki bozori bor bu mashina ham o'ziga yarasha. Kim agar mana shunaqa mashinalar qidirib yurgan bo'lsa, aha, rejimlari bor, sport, boshqa ekan uchun yo'qligan rejimlari bor deyapti. Yo'llarini ham ko'ringlar. Demak, orqa passajirlar uchun ham o ko'ringlar, qishki kunda pechka yozda konditsionerlar yetib keladi. O'rindiqlari qiziydi. Buni propan ekan gazi ko'rsatib qo'yaramizmi? Hoppa. O gaz o'tkazish uchun tayyor shlankalari bilan ekan ko'ringlar. Uyingizdan ham o'tarib keta olasiz. 48 talik mana propan tabletka balon. Bu nechinchi pokoleniyasi? 4-pokoleniyasi. Propanni 4-chi pokoleniyasi hidi chiqmaydi yonida. Injektorli, bilasizlar, o'sha propanni ham 4-chi pokoleniyasi o'sha metanni puliga borib qoladi o'zi. A tak 3-chi pokoleniya bo'lsa arzon bo'ladi-ku. 3-2 litr. 3-2 bu qanaqada u 3-2 benzindami? Yo'q, hamma yo'q, gazda ham 3-2 litr motorda. Yo'q, zavodskiy benzinli motor. Hozir bunga propan qo'ygansiz. Hozir ham propanga ham benzin yuradigan holatda. Bitta to'ldirib olib 48 ta propanga qancha yurishini aytib qo'ying. 400 gacha yura oladi. Eshitiladi bo'lsa, mana minib ko'rgan o'zlarining egalaridan ma'lumot beryapmiz. O'zingiz nomingizda haligi bu inomarka ekan, motor obyomi katta ekan, rasxati ko'p ekan deb yurmaysiz, tayyor propan qo'yib qo'yishdi, bitta to'ldirib olib o'sha 400 kilometrgacha yura oladiganidan ekan. Narxi nechta deymiz endi buni? 18,5 ming deyapti. 18,5 so'ralyapti, kami bor kelishiladi. Kelishamiz, mashinalarga barter qila olamiz. Demak, Devo mashinalarga barteri bor. Plus minus kelishgan holatda savdo qilinaveradi. Atak bo'lib berishga yoki shunga o'xshab kelishsa ham bo'laveradimi yo barter qila olamiz. Barteri bor, ili naqdga savdo qilinadi. Nomeringiz ho' yozilganmi? 91 kodi bilan 169 0077. Telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olasizlar. Bozoringlar bersin. Yoz bitta nomerni ko'rsatib bersiz, screenshot qilib olasizlar, kerak paytda aloqaga chiqa olasizlar. Aytganlar yaxshi tushunmaganlar mana. 91lik 169 0077. Screenshot qilib olasizlar, bu yerda bir qancha ma'lumotlar yozilgan. Ishki bozorlari bo'ladigan bo'lsa, shunaqa mes qidirib yurganlar bo'lsa, telefon qilib bog'lana olasizlar. Mazda yili yangi roqlaridan 5000dan olib minaman deganlar, mana ko'ringlar, Andijon mashina bozoridan Matiz 5. Bu obro'li Matizlardan ekan, sababi Malibu Captiva'lar qatorida turibdi. O'zi Matizlarning bozori nariyadi. Bu mana Malibu Captiva'lar ichida turibdi hali. Bellashaman, raqobatlashaman deb. Kraska qanaqa ekan bunda? Toza kraska. Kraska toza 2016-yil ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha dedingiz? 106 000 probega. Gazpazlar bor. Zavodskoy gazi. Zavodskoy H9 gazlari bilan. Balonlarni ko'ringlar, 4 ta yangi balon yaxshi holatda ekan. Xo'p, salonni ham ko'rsatamiz. Ko'ringlar, chexollari, poliklari yurgani mana 106,564 km yurgan. Qani hozir mana shu Matiz'ning narxini aytaman. Kimga agar mana shunaqa yili yangisidan kerak bo'lsa, telefon qilib bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Yo'llarni ham ko'ringlar. Orqadan mana umumiy ko'rinishi mashinaning. Nomer ham o'zi Captiva Malibu'ga taqadigan nomer ekan. Xo'p, yo'q mana gazi, temir metan, ikkita katta pioner. Kolonkalari i tagida zapas balonigacha joyida turibdi ekan. Ko'rishlaringiz mumkin, yo'llarni e'tibor berib ko'rasizlar. Kraskani top toza deysiz. Top toza. Narxi nechta bo'ladi endi buni, Bahrom aka? Yopilmadi orqasi. Qanchada o'tib beriladi? 6200. Kami bor, kelishiladi. Barter bo'ladi. Barteri bor, banki bor. Kelishib qolsanglar. Telefon nomer berasim qiziqqanlarga. 90 kodi bilan 207 10 207 10 01. Ishki bozori aloqaga chiqa olasizlar.